aytayotgan va illik olti yoshini qarshi olayotgan mushtipar ona. Ayollar muborak bo'lsin. Biroz qarsaklarni chalishdan to'xtamaymiz ajdar. 100 yoshlarga kelib hoji ana bo'lib o'tirishni niyat qildim. Allohim duoga qo'l ochib iqbol tiladim. Bugungi dog'lan guningiz bo'lsin muborak. Faxrlanamasdi yaqin balki bilan. Gulroz qarsaklarni chalamiz ajdar. Katta rahmat. Assalomu alaykum, bizni doimiy tarzda kuzatib borayotgan aziz yurtdoshlar. Bugun mana kutilmagan vaziyat loyihasi orqali siz bilan yana didor qo'shmoqdamiz va bundan bahoyat xursandmiz azizlar. Loyihamizning bugungi qahramoni Urganch shahrida istiqomat qilayotgan yolg'iz boshi bilan ham ota ham ona bo'lib, farzandlariga bosh u qosh bo'lib, hech nimaga zor turmasdan, hech kimdan kam qilmasdan tarbiyalab, bugungi kunda mana farzandu nevaralar qurshovida shukronalar aytayotgan va 56 yoshni qarshi olayotgan mushtipar ona hurmatli Sharofatxon opamiz bo'ladi. Demak azizlar, fursatdan foydalanib farzandlari bizga bugun murojaat qilishdi va biz ijodiy jamoamiz bilan birgalikda kutilmaganda Sharofatxon opamizning xonadoniga kirib boramiz va yana bir onaning qalbiga shodlik, quvonch ulashishga harakat qilamiz. Siz esa azizlar, bizni kuzatishda davom eting va xursandchilikka sherik bo'ling. Layklar bosib, obuna bo'lishni unutmang azizlar. Demak, boshladik. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur. Suyanganimdir xumorim, ko'zimning nuri onamdur. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur. Suyanganimdir xumorim, ko'zimning nuri onamdur. Bidoqim sar kerakmas, ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin san kerakmas, menga dunyolar kerakmas, o'zimga onam. Assalomu alaykum, azizlar. Avvalo bugungi quvonchli kunda diydor qilishganimizdan yaratgan Alloh taologa hamd va salomlar aytamiz. Bugun mana qarangki, mana shu xonadonning davlati, soyaboni, albatta onajoni, hurmatli Sharofatxon opamizni 56 yoshini qarshi olish munosabati bilan siz azizlar mana shunday go'zal dasturxon atrofiga jamuljam bo'lgansizlar. Shundaygan Sharofatxon opamizni bugungi tavallud kunlari shukrona ayyomlari bilan muborakbod qilamiz. Bir kun rost qarsaklar bo'lsin azizlar. Salomat bo'linglar, o'g'illaringiz zo'r bo'lsin. Bugun mana kutilmagan vaziyat loyihasi Hamza Murod YouTube kanali ijodkorlari, albatta mana Sharofatxon opamizni farzandlari Ozodaxon oybegamiz boshchilik hammalari murojaat qilishdi va biz tashrif buyurdik. Eng bir quvonchli kunlarda mana Sharofatxon opamizni qalbini, dilini, yuragini quvonchga, shodlikka to'ldirish niyatida tashrif buyurdik. Sharofatxon opamizga uzoq umr tilaymiz, sihat salomatlik tilaymiz, tabarruk 100 yoshlarga yetib yursinlar. 60dan oshib, 70ga yetib, 80dan sakrab, 90 bilan to'qnash kelib, 100 bilan yuzlashib yurmoqni Alloh ularga nasib qilsin. Sharofatxon opa, albatta bugun mana farzandlaringiz chiroyli shirinliklar bilan sizni muborakbod qilish niyatida mana bizni jamoamizga murojaat qilishdi va siz mana shunday bir quvonchli go'zal lahzalarda qabul qilasiz eng chiroyli to'rtlarni.
yuz uzoq bo'lsin. Farzandlar baxtiga hamisha mana shu bir quvonchli to'ylarni qilib yurmoqni Alloh sizga nasib qilib qo'ylasin. Yana bir bora onajonimizni muborakbod qilamiz, ko'proq qarsaklarni chalib qo'yamiz azizlar. Erishibdi. Odamlar donishmandga bir savol. Javob bering, ey ustoz, agar bo'lsa bemalol. Aytib bering bizlarga ayol so'zining ma'nosin. Jondan sevamiz xalqin, ayol o'g'il bolasin. Shunda debdi donishmand savolga javob aylab. Har bir harf ma'nosin, so'ylabdi xitob aylab. A degani alloma, mehr, vafo, muhabbat. Yo degani yarollar, ayol bu jonga rohat. L degani latofat, ayol so'zi bir vafo. Baxtimizga muhtaramai jannati onajonlarimiz, sharofatxon opamizga o'xshagan ayollar, mana shu davramizdagi barcha go'zal ayollarga o'xshagan ayollar doimo bo'lsin omon degan insonlar gudros qarsaklar bilan yana bir bora olqishlayapmiz. Qarangizlar, sharofatxon opamiz ham ota ham ona bo'lib ancha yillardan beri mana farzandlarini hech nimaga zoriqtirmasdan, hech kimdan kam qilmasdan tarbiyalab, oq yuvib, oq tarab, albatta mehr berib, jamiyatda o'z o'rinlarini egallashida hissalari juda ham katta desak, hech mubolag'a bo'lmaydi, to'g'rimi? Shunday ekan, mana farzandlari minnatdorchilik sifatida mana shu bir quvonchli kunlarda syurprizlarni tashkil qilishdi va biz tashrif buyurdik. Sharofatxon opamizni tabarak 100 yoshlarida ham tashrif buyurib, xizmatlarini qilib yurmoqni Alloh biz san'atkor ahliga nasib qilib aylasin va hech kim qatoridan kam bo'lmasin. Bugun Sharofatxon opamizga qanchalik niyatlarni bildirsak, qanchalik tabrik so'zlarini bildirsak shunchalik kam azizlar. Chunki bugun chillaxona desak hech mubolag'a bo'lmaydi. Bu to'yxona chillaxonada aytiladigan har bir niyatlar Alloh taolo dargohida albatta qabul bo'ladi, mustajob bo'ladi. Shunday ekan, birin-ketinlikda sizlardan bir chiroyli niyatlarni eshitamiz. Avvalo mana to'rtlarimizni kesish marosimini qilsak-da, shirinliklarni tanovul qilsak-da, ana keyin bemalol Sharofatxon opamizga bo'lgan niyatlarimizni bildirsak. Demak, eng o'tkir pichoqlarni olib kelamiz Azadoyevga. Barcha mana shu farzandlar birdan bo'lib, bir jam bo'lib hali niyatlarni qildilarki, men ular bilan suhbatlashganimda farzandlar hammalari birdamlik ila mana shu onajonni qadamlarini Ka'batullohga yetkazib, albatta mana Makkatullohni ziyorat qildirib, hoji ona maqomiga ega bo'lishida biz albatta harakat qilamiz va hissamizni qo'shamiz, xizmat qilamiz deyishdi. Bu uchun ham bir chiroyli qarsaklar bo'lsa arziydi azizlar. Har bir insonni farzandlari mana shunday qobil bo'lsin, qobila bo'lsin, solih soliha bo'lsin, onajonlarini duolarini olib elda, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lib, albatta obro' e'tiborli bo'lib yurmoqni Alloh barcha farzandlarga nasib qilsin. Bundan kim faxrlanadi? Bundan albatta onajonlarimiz faxrlanadi. Chunki mana tabarruk duolari ijobatini guvohi bo'lib, yaratgan Alloh taolaga hamdu sanolar qilib yashaydi. Har bir onajonni mana shunday rohat, farog'atda yashamoqni Alloh nasib qilsin. Hurmatli ehtirom bilan Sharofatxon opamizni mana to'rtlar qarshisiga taklif qilamiz va to'rtlarimizni farzandlar, nevaralar bilan birgalikda kesish marosimi bo'ladi. Marhamat, taklif qilamiz. Chiroyli bir niyatlarni qalbingizdan o'tirasizda, hech kimga aytmasdan shamchiroqlarni o'chiramiz. Marhamat. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Ko'proq qarsaklarni chalishdan to'xtamaymiz azizlar. To'rtlarni kesamiz, pichoqlarni beringlar. Sharofat opamizni o'zlari kesa yaxshi bo'lardi to'g'ri. Niyatlari bildirib. Happy birthday.
tabi ko'klam bizga dono ayol yorligidandir. Balki bu dunyoning go'zalligi ham dunyoda ayollar borligidandir. Ayol borki o'sish, ulg'ayish bordir. Ayol borki baxtimiz, bahorimiz bor. Ayol borki axtimiz, ishonchimiz bor. Ayol omon bo'lsa, dunyo go'zaldir. Onalar, opalar, singillar, qizlar, yurak olqishlari sizlarga bo'lsin. Umrimiz gulshani, bog'boni sizlar qo'yningiz chiroyli gullarga to'lsin. Haqiqatan aytsam, ayollarni yuzlariga tabassum yarashadi. Qo'llariga eng chiroyli guldastalari yarashadi. Biz niyat qilamizki, Sharofatxon opamizni va bugun yon atrofidagi barcha yaqinlari, qo'shqanotlari, sirdoshlari, barcha opa-singillar, ammalar, xolalar, barchalarini qo'llarida eng chiroyli guldastalar bo'lmoqli. Albatta farzandlar tomonidan surprizlar qilib, mana shu bir quvonch kunlarini ko'rib yurmoqlarini va albatta yuzlarida tabassum bo'lmoqlini biz Allohdan tilab qolamiz. Demak, aysa mana shunday yaxshi niyatlarni birin-ketirlikda sizlardan ham eshitamiz. Bugun Sharofatxon opamizni hurmat qilib, muborakbod qilib, eng samimiy niyatlaringizga tashrif buyurgansizlar. Shunday ekan, birin-ketirlikda chiroyli bir niyatlarni sizlardan eshitamiz. Kimdan boshlaymiz? Oğlum kimin mübarek bulsun. Daim şu ballarımı, kemalımı görüp bilmek nesip bulsun. Şu nevelerinden çevere yevereleri görüş olayım nesip olay. Uzak yaşaysan. Hem mahvine şimdi kumaşlı güllerinde gelip oturayımız olayım. Yüz yaşına hekelip hacı ne bul butraşını mı yesip olay Allah'ım. Tebrikliyim en yüke canım. Bugun eng quvonchli kuningda o'tiribmiz ekan. Avvalo barchamiz sog'lik, salomatlikdan. Ilohim, shu bolalarning baxtini hamma hisob bo'lib yurgan ekan. Oqtiq, cho'liqlarni suyib o'tirish nasib qilgay. Kuningda noyki niyating bo'lsa ro'yoblar chiqqay ilohim. Hamma uyingda to'ylar bo'lgay. Ishingda yaxshi kunlaringda hammamiz sog' salomat bo'lib qutlab o'tirish nasib qilgay. Ömrün uzak olay, Kudayın ballarını rahatını görüp, kızlarını rahatını görüp, şulardan aktıp, çoğuluk, yoğuluklarını görüp oturmak nesil etti. Şarafe, ülkeye doğan gününüzden tebrikliyim. Kudayın uzak ömür görüyeyiz. Baktın, ballarınızı, niverelerini, çiverelerini, boylarını görüp, yakış günleri görüp ülkeyiz. Hacı mama bulgaysız, Kudadan diliymişsiniz size. Size Kudayım şu yok. Günleri yitirge, şu günlerden bize hem şöyle tebrikle batırış nesil etti. Can eta ettim o, bahtin tiledim. Bir kıyas bahtini körsesin Allah. Duage kol açıp ikbal tiledim. Bugünkü doğulan gününüz bolsun mübarek. Yüz yaşlara girgendim. Şuradakiler hiç kim onları yok etmeyin. Tebrikle batışını Allah müyesser ettin. Hemen niyetlere koşuluşana saçınız sayı yaş versin, uzak yaş giyin devlet versin, hayatlarınız mezmunlu, ömürleriniz berekeli olsun. Hacı, ana hacı, mama, mama buluşla Allah müyesser etsin. Ne ki köyünüzde murad maksadınız olsa olan özü olsun kudayım. Tebrikliyim hem. Yaş, gün devlet bergi, baht saadet bergi, sağlık, salametlik bergi. Şahıklardan ilahim çoğuluklarını görüp oturaysan. Yüz yaşımız, opamın yaşını bergi. Tebrik edin. Allah sağlama yürütüysen, şu uylağın hem de yakışık etlerini yürütüysen. Kızlarından, babalarından, ahtı gördüğün çoğulukların etekini dolu düşünerek oturaysan. Hem de vakitler geç güzere nesil etsin. Kulayım şu ferzentlerin Oylab duruşu, xərcənəyətən bizə filan, buraya baxışı, xərcənə bu anda təbriklər, bu da xərcənək üçün çox. Sizlərin yəmək bolsun, farzantlar, nevərlər tamamıdan bana şimdi sürprizlərini qəbul qılıb yürməqini, əlbəttə savqalarını qəbul qılıb yürməqini Allah sələgəyəm nəsib qılsın. İcazət versəyiz, mən Şarafatxan apamızı bərçə farzantlarını təqdif qılsam. Marhamat. Ona jo'raingizni yaxshi ko'rasizlarmi? Ha? Javob yo'q, ha? Nega?
Yaxshi ko'ramizmi? Yaxshi ko'ramiz. Bo'lmasa bir qarsaklarni chalib olqishlab qo'yaylik. Qani ishi mana onajonimizni tirikligida, hayotligida qadriga yetib yashamoq kerak. Ularni hurmatini qilib, xizmatini qilib, duolarini olib yashasangizlar albatta kam bo'lmaysizlar. Bundan-da ziyoda qilib, bundan-da foydali qilib, katta qilib yubileylarni qilib yurmoqni Alloh sizlarga nasib qilsin. Birinchi ketirlikdan minnatdorchiligimizni bildiramiz va chiroyli tabriklarni yo'llab qo'yamiz. Bu bir bahona. Bundan boshqa bilmadim yana qachon yaxshi ko'raman degan gapni aytasizlar. Mikrofonda aytasizlar, yaxshi ko'raman deya. Xo'sh, shukrlar muborak bo'lsin, rahmat. Ana tabriklayman ko'p yoshlarni deding. Yaxshi ko'raman. Opa, yana bir marta tabriklayman. Ana vaqtingizda siz bo'lasiz. Mana xojani bu boshingizni ko'rish nasib etsin. Faqat mana maxsus yaqin bog'liq bilan. Tundum yaxshi ko'raman. Farzandlar nevaralarni qalbida, dilida juda ko'p tilaklari bor, ta'riflashga tillar ojiz. Bugun azizlar sizlarni tashib buyurganingizga va chiroyli tabrik so'zlarini bildirganingizga, qilaversa mana farzandlarini mana shuni bir quvonchli kunda tashkil qilgan surprizlariga bo'lgan minnatdorchiligi, rahmatlarini eshitish uchun albatta Xolidiy muhtaramaga, Sharofatxon opamizga yuzlanamiz. Bugungi quvonchli kunlar muborak bo'lsin. Salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu xonadonning hamisha davlati, mehr soyaboni bo'lib yurmoqni Alloh sizga nasib qilsin. Mana og'alarimiz ham bir chiroyli niyatlarini bildirishadi. Quvonchli kunlar muborak bo'lsin, rahmat. Bolalarim vaqtini, taxtini yo'llaysizlar, taxtlarni so'yib yozasizlar. Umring uzoq bo'lsin, 100 yoshga yetganingizga betmurdan nasib etsin. Omon bo'lasiz. Temurxonim yaxshi bo'lib to'g'ri tashib kelsin. Yashang, salomat bo'ling. Azizlar, ana endi bugun Sharofatxon opamizni xursand bo'lsin degan inson borki, men mana shu davrga taklif qilaman. Maza qilib o'ynatib
Aha sizning borligingiz unutdim Yollarimga zorligingiz unutdim Umidlari kesilgan bu dunyoda Yolg'iz umidvorligingiz unutdim Umidlari kesilgan bu dunyoda Yolg'iz umidvorligingiz unutdim G'animatim, omonatim, onajon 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 So'zimiz yakunida Sharofatxon opamizga yana bir bora umriga umr tilaymiz. Quvonchiga quvonch tilaymiz. 56 yoshni qarshi olyapsan, shundaymi? Hali aytganimizdek 60 yoshlarga borib, 70lar, 80lar, 90lar, 100larni ko'rib, yubiley kechalarini qilib yurmoqni Alloh nasib qilsin. Hammalaringizga biz albatta rahmatlarimizni aytamiz, minnatdorchilik bildiramiz va Sharofatxon opamiz uchun yana bir bora guldiroq qarsaklarni chalamiz azizlar. Katta rahmat. Salomat bo'linglar, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Bir kızım, ay günü yetiştirdik de ama sizlere rahmet, kesbikarlarınızdan bereket saklayısılar. Kızım sana rahmet. Ay tamam dedik ama koy çana girin, koy çana girin. Her zekanın aşklarına rahmet kime, kaynarına, papa singillerime, oğama, ayşem onu da oğam. Sizlere rahmet, hemen şimdi günlere iyi de. Ümreyiz uzak olsun, hemen şey şunu.